Assalomu alaykum hammaga. Bugungi zakazimiz mana bu argon bilan sarga qilingan rezba joyini qaytib tiklab beramiz. Kvadratimizni bir tarafiga qo'ygan rezba shuni nol qilib takarniga ustonovka qilib ko'rib rezbasini yangilashga harakat qilamiz. Bir amalab detalimizni ham qotirib oldik. Svarkasini rastochka qilib turib, shagiga tushib, rezbasini yangilaymiz. Mana detalimiz ham tayyor bo'ldi. Ikkala taraf ham. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar, ishlarni sifatli tez bajarib beramiz.